Bismillahirrohmanirrohim. Akala o'sha internetda mashhur qo'ylarni arzon olib kelib, obunachidagi arzon sotadigan Umar Polvonni xonadonlar yetib keldik. Assalomu alaykum. Chorva Abzor kanalining qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqibozlari, soliq ishqibozlari va kanalimiz ashaddiy obunachilari. Hozirda biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'ondamiz. Umar Polvonni xonadonlardan. Umar aka, bormisiz? Narxlar qanaqa bugunga? 200 ming arzon. Nech partiya? 2 partiya. Bor baraka, kelaman. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib, laykdan bostirsalaring, bu qo'ylarning narxi nech bo'ldi? Dasivalar qanaqa? Yeb ishlari yaxshimi? Hamma ma'lumotini qo'ldan kelgancha olib berishga harakat qilamiz. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba, bugun 4-sentyabr 2024-yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, qani unda biz boshladik. Umar aka orma endi. Rahmat aka. Nechta soni? 5 dona. 5 dona, hammasi bir qo'ri. Yeb ishlari qalaygi. Zo'r aka, bir haftaga olishaveradi. Bir hafta sinov olishaveradi. Akalar mana. Yeb ishlariga xudo xolasa garantiyalar bor. Mana akalar haqiqiy lubitellar, jonivor ko'ringlar mana. Tayyorda, mana sovutilgan jonivor. Tayyor. Nech o'ldingiz yoshini? Yoshi 8 oylik. Qachonga qochadi? Xudo xolasa mana. Qo'zi 8 oylik. Kichi ham bor sizga. Qachonga qochadi endi? Bo'lsa qochadi avlod, tayyor o'zim. O'sha badanni mana. Mana lekin badani ham bor, xolasa. Bo'yni o'lchaylichi bo'yni. Mana bo'yni o'lchaymi. Qo'y qo'ldi. 70 plus ekan, kela mana. 70 plus qolishadi. Haqiqiy lubitellarga nasib. Qarbonost ko'ring mana, kip qizil. Jonvor ko'ring, kela mana. Mana qo'y. Nasiyasiga yecha bo'ladi? Samarqand qador 5 dona olsin. Samarqandga yetaveradi. Samarqandga yetaveradi. Akalar. Lekin ishqibozlarga jun oldirish shart emas-a? Og'iz ko'rishasiz, jun unda tushmasdi, og'iz. Endi og'iz berishyapsiz. Og'iz ochsin emas, aka oldirib beramandingchi? Bo'pti mana, 5 tani olsin, junni oldirib, mashina qildirib beraman, chiroyli qilib. Endi mana bu boshqacha gap bo'ldi, aka. Lekin ishqibozlar, akalar mana. Hammasi bir qora mana. Bitta-bitta o'tkazib ko'rsatib qo'yamiz. Mana bitta-bitta o'tkazingda mana. Akalar. Ashing kichigini chiqarib o'ying kichigini. O'chiraylar seni ishimni. Ashing kichigini 3 tancha o'lchab qo'yinglarchi. Mana aka, ro metrimiz o'ldi mana. Hozir o'lchab ko'rsatib qo'yamiz. Mana ashing kichigi, ha? Eng kichigi. Jonma, junni oldirib beraveradi. Ha, oldirib beraveraman. Qo'ying qo'l. 65 sm chiqaveradi mana. 65 chiqaveradi. Quloq ko'ring jonim, buni. Buni nima quloq? Kuchli ichida shu ekan, oldinadan oldini. Jonim, mana oldini qo'zini. Jonma, lekin lubidillar akalar. Qo'y qilaman degan odamga tavsiya qilaveraman. Haqiqiy qo'y qilaman deganlarga tavsiya qilaveramiz. Hammasini akalar holati zo'r. Bir qo'ri. Bir qo'ri. Umar aka. Qo'ydi ming maqtagan bilan aka, mana shu qo'ylar, sariq qo'ylar. 5 ta. Nech pul narxi? Narxida arzon. Mana arzon, menda arzon bo'ladi. Nech pul? 2600 dan beraymi? Arzonchimiz aka? 2.5 dan beraman. Olg'osh ham, olg'osh qilmasin gapiringchi, arzonchisiz. Hozir telefon qilsam, o'zlariga chiroyli qilib o'tib beraman. Qancha o'tasiz? Bitta o'tingchi qani. Bitta o'tingchi telefonda ozgina yo'l qo'yib berasiz. Bol 2.400 dan bo'lsa, Samarqandga besplatni kirib beraman. Bor baraka, bunisi boshqacha. 5 tani olsa, 5 tani olsa 2.400 dan ketaveradi. Mana. Lekin bir kishilar ekan. Bitta obunachim deyman, o'zlaring ko'rib turibsiz. Elitalari ham bor. Yo'q, bosatlar chiqadi. Akalar. Like bosturasiz, elitalari ham bor, xudo xolasa. Narxlar zo'r bo'lyapti, akalar mana. Qo'ylar mana rang, badan o'zi aytib turibdi mana. Pat ko'ring o'zingiz ham. Pachka. Semiz, pachka kelaman mana. Jonvor. Qo'y dog'im. 2400 dan kela qayda beradi mana. 2400. Endi o'sha bitta kichikroq bo'lgan, o'shunga yish bitadi, lekin bu ham yomon emas ekan. O'z nosa hech bo'l. Kichikdan o'z nosa. O'z nosa 2200 qilib beraman. 2200. 2200 qilib beraman. Akalar telefon qilasizlar, xudo xolasa ish bitadi. Kichikni oching, kichikni. Mana, mana shu tishda mana, qarang. Ikki tishda. Qanday beradi? O'zi oldi o'sha qo'yga qo'shga tayyor ekan-da. O'tkazing bitta-bitta mana. Haydaymi mana. Agar bitta-bitta o'zlarini ko'rib turibsiz, o'tkazib qo'yamiz mana. Xullas, telefon qilasiz, xudo xolasa telefonga yordamni ish bitaveradi, akalar. Akalar mana haqiqiy sog'liq qilaman, bola olaman degan akalarimiz uchun 50 ta 50 ta o'ylari, bir jo'p, uchdan keyin o'ynayam. Mana akalar. Jonga. Ularga bir ko'rib, haqiqiy nasllikka vashay, tavsiya qilaraman qo'ydim. Nasllikka? Egizmiz tavsiya qilaman. Tavsiya qilaveramiz mana. Yosh necha oylik? Yoshi 6 oylik plus. Pasht 7 oylikda bular. 6 oylik plus, pasht 7 oylik akalar mana. Kech kuz mavsum bahorda qochib boshlaydi. Dastigasi qaycha bo'ladi? O'z og'adan bittasini olish kerak, 5 ta qo'shib olsa. Bo'yini chiqadi bo'yi. 70 atrofida bor. 70 atrofida, lekin akalar 50 ta 50 ta o'ylar mana. Beramiz metrdan. Liniyasi bor, akalar xudo xolasa.
Sifatli mana, dumbrani ko'rdingizmi? Qolani butunidan. Na, butunidan. Kallana ko'rdi. Bu yerdan keyin bahorga qochadi? Ha, bahorga. Chora, kech tuzoq qo'ysam bo'ladi. Mana, o'sha metrimizdagini olib, bo'ylarni uncha ko'rsatib qo'yamiz mana. 5 kashka deb ko'rsatamiz. Necha ekan? Uncha. 70 ekan mana. 70 ga olish o'radi. 70 xotirjam. Bu ham 70 pilis, ha? 70 ga olish o'radi, ha? Bizlarga qadar kerak. Mana aka. Vitamin ikkovlar bo'yami yo qildirib beramizmi? Men qildirib beraman. O'g'il odamga o'sha ikkovlarga shamollashgan. Nech pul jupi? Jupi arzon. Qancha? 2 million 400 da. Ya 2 million 400 emas, o'tasizmi arzon chiqsa-ki? Narxi bir yopishtirib olsin, o'tib beraman. Qancha o'tasiz? O'zlariga o'tib beraman, aytpayman. Aytingchi, qancha o'tasiz arzon chiqsa-ki? Bro, umidvor qilmang, deyman. Ha. 2 million 300 dan bo'lsa, Samarqandda bespulatni kirib boradi. Musofirdan mansalchi. O'tadigan joyi bor. Bog' baraka, kela mana. Qo'yib yuboring endi. Musofirda mansalar kerak, bonus skidkalari bor. Realni. Qo'y olaman degan odamning ishi bitib turadi mana, lekin ish xovoz bor. Qo'ydi, ko'ring akalar sifatini mana. Lightda dirs-dirs bo'lib turasiz. Umar aka, bundan ko'tarman. Sal osib qolman. Nomerda to'ringchi. Bo'shayapti qo'ylar. Dahshat. Ha, kerak bo'shayapti mana. Ish xovozlar telefon qilsa ish bitadi mana. Qayam telefon qo'yib mash qo'ydi. Bo'yntayda sirg'alari ham bor. Ular qut butun. Ha, munchoqlari bilan. Oldim qolgan o'tatgan yana bordi mana. Mana. Haqiqiy ish xovozlar. Narxi lekin arzon bo'ldi aka, lekin 300 ming so'mdan kam yo'q. Bu odam 7 tasini olish kerak. Bu 2 ta, 5 ta chiqardi, 7 ta bir joyga olinsin. Mana. Armanni qilib chiroyli qilib 7 tasiga o'tib beraman. 7 tani bir joyga olaman degan odamning ishi bitadi aka, telefon qilaverasiz. 7 tasini olsin. Mana bular ham patarka emas. Uncha-uncha qo'y. Damini olasiz. Lubitellarni. Lubitellarni qo'y. Pastiyani qo'yib bo'ladi, pastiyani. Ha, bor qo'y. Pastiyanagini qo'yib bo'ladi, telefon qilaverasiz. Nomerni aytoringchi. 94lik. 94lik. 954. 954. 2220. 2220 aka. Telefon qilaverasiz mana. Haqiqiy Umar polvon arzonchidan aka. Like deb, AMA obuna bo'laveringlar. Gap yo'q. Arzonlar bizda.